Yeah. Bo'ri qo'lga o'rganmas qamchi zarbidan qo'rqib rutubatli izg'iringa dosh beradi qahrat onda. Insonga qul bo'lmaydi cho'qqidan mag'rur boqib. Bo'rilarni topish qiyin hozir bizning zamonda. Muhim emas jussasi kattaligi bo'ridan. Jangsiz taslim bo'lmagaydir hayvonlarning erkagi. Kechmagaylar o'z qavmiyu kechmas ular oridan. Olovlarda toblanarkan bo'rilarning yuragi. O'lcha bo'lsa ham faqat ajalga o'lcha bo'lgay. O'zidan ulkan raqibga qarshi jangga kirar bo'ri. Sher bo'lmoqlik muhimmasdir lekin yasha bo'riday. Ulkan mushuklar emas bular hayvonlarning zo'ri. To'dasidan chiqmaskan qo'rqoq sotqin pastlari. Barzanga ayiqlarga o'xshab sirkda ko'rsatmas tomosha. Bo'lmas ekan maqtanchog'i yo'q hayol parastlari. Ochlik sindira olmas ekan ularning mardoshlari.